Barchaga salom. Bugün biz sizga taqdim etadigan video albatta sizni befarq qoldirmaydi. Har bir qiz o'zicha yagona qizdir, lekin ularning ayrimlari haqiqatan ham noyobdirlar va boshqalardan alohida ajralib turadi. Bugun sizga tirikligiga ishonish mumkin bo'lgan 5 ta qizni ko'rsatamiz. Demak, boshladik. Natasha Inchinoza. Natasha floridalik va u fitness ixlosmandi. U fitness bilan ko'p shug'ullanganidan son qismi chunli kabi kattalashib ketgan. Hozir uning fanatlari uni sog'lom hayot tarzi va Street Fighter'da cho'qinuvchisi qilib olishgan. Fevralda Natasha Instagram orqali internetda juda tez tarqalgan rasmini havola etadi. Odamlar uning rasmi chunlini juda ham eslatib yuborganini yozishadi. Natasha'ning o'zi bunday mashhurlikka yumor orqali javob beradi va hattoki Twitter'dagi nomini Chun-Li deb o'zgartirib oladi. Men yoshligimda Street Fighter'ni maroq bilan o'ynardim va Chun-Li mening sevimli personajim edi deb yozadi u. Hozirda u Chun-Li personajini hayotdagisi deb o'zini suratga olishlarini chaqirishga umid qilyapti. Ko'p yillik ish tajribasiga ega bo'lgan taksi xizmatlaridan foydalaning. Moskva va Sankt-Peterburgdan Qozog'iston chegarasiga zayest-vayest kirdi-chiqdi xizmati. Pasportini yo'qotib qo'ygan yoki tiklatmoqchi bo'lgan fuqarolar uchun Sankt-Peterburgdan Moskvadagi O'zbekiston elchixonasiga borib kelish xizmati. Sankt-Peterburg va Moskva shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga va Toshkentdan Moskva va Sankt-Peterburgga yengil mashina va avtobuslarda yo'lovchi va yuk tashish xizmatlaridan foydalaning. Batafsil ma'lumot mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Dunyodagi eng katta bo'rtgan lab. Rossiyaning madaniyat o'chog'i sanalmish Moskva shahrilik 24 yoshli go'zal Kristina Reya avvaliga o'zining yuzini sekshopdagi rezinali ayollar boshiga o'xshatib olganini tushunish qiyin edi. Kristina operatsiyaga qadar juda ham malohatli edi. U o'zining yuziga rassomdek tikilib baho berar va o'z ichki dunyosi bilan uning tashqi ko'rinishi bir-biriga mos emasligidan shikoyat qilardi. Biroz ulg'aygach bunday nomutanosiblikni to'xtatishga qaror qildi. Operatsiya yo'li bilan o'zining go'zal, boshqalarnikiga o'xshash lablarini qo'rqinchli holatga keltiradi. Albatta, bu lablar faqat uning uchungina qo'rqinchli emasdi. Bunga silikon inseksiyalar sabab bo'lgan edi. O'zining lablarini ulkan sosiskaga o'xshatar ekan, Reya bu sosiskalar gaplashganda, ovqatlanganda va bo'sa olganda umuman xalaqit qilmasligini aytib o'tadi. Chanel Tipper, eng uzun tilli qiz. Kaliforniyalik talaba Chanel Tipperning tilining uzunligi til uchidan yuqori lablarigacha 9-17 cm va bu ayollar o'rtasida rekord hisoblanadi. Maktab paytida yo'q Chanel maktabdoshlarining tilini burniga tekkizib hayron qoldirardi. Erkaklar orasida eng uzun til sohibi Steven Taylorning tilining uzunligi yetish uchun uning tiliga 5 mm kamlik qiladi. Chanelning aytishicha, ko'pchilik odamning uning uzun tillarini xunuk va besonaqay deb hisoblaydi. Lekin u tug'ilgan paytida o'ziga mos til tanlash imkoniyatiga ega bo'lmaganligini aytib hazil qiladi. Dunyodagi eng oriq bel. O'zining chidamli, qat'iyatli va biroz chittakiroq eri bilan amerikalik Kitty Young o'z belini rekord darajada kichraytiradi. 165 cm bo'yiga ega bu ayol asta-sekin u yoshdagi hech bir ayol erisha olmagan 98-38-98 figura o'lchamiga ega. U 1983-yillari korrektor kiyimlarni kiyardi. Lekin bo'lajak kuyov undan yanada ko'prog'ini kutadi. To'yga ozgina qolganda Yung beldamchali haqiqiy korsetni kiyishchalik darajada ozadi. Keyingi yillarda u o'zining eri bilan o'z figurasini ko'z-ko'z qilish uchundir balki sayohatlarga borishni ko'paytirib yuboradi. Dastlab Italiyaga borishadi. Doimo o'z figurasini nazorat qilib borgan Ketti 66 santimetrli figurasini 55 santimetrgacha kichraytiradi. 1985-yilda u eri bilan Angliyaga boradi. Sayohat davomida u yillar davomida korset kiyim kiyib yurgan ayollar bilan uchrashadi. Ulardan birining beli 40 cm 60 mm edi. Ularning tashrifi Ketti edi.
O'z belini yanada kichraytirish va o'sha ayol darajasiga olib borish zarar keltirmas ekan degan tushunchaga ega qiladi va u buni rekord darajada uddalaydi. Uning oriq belini rasmlari internetda like olmay va kommentariy qilinmay qolmagan. Nihoyat bugungi dasturimiz g'olibi bilan tanishtiramiz. Tanasi to'liq tatirovka bilan qoplangan Julie Gnusga qarab, u o'zining ayollik hissini to'liq yo'qotgan deb fikr bildirish mumkin. Aslida buning tarixi ancha ayanchliroq. O'zining tanasini bezatish jarayonida Julia pigmentlar buzilishi kasalligiga chalinadi, ya'ni parfiya sindromi. Bu kasalliklar bilan og'rigan kishilar doimo o'z terilarini quyoshdan yashirishga urinadilar. Gap shundaki, hattoki ularning terisiga kichik bir quyosh nurining tushishi ham teridagi sindromni zo'riqtiradi va bu teridagi xunuk chandiqlarni paydo qiladi. Tanishining maslahati bilan Julia o'z chandiqlarini tatirovkalar bilan yashirishga o'tadi. Lekin bu unchalik natija bermaydi va boshqa yo'l bilan chandiqli terisini niqoblashni boshlaydi. Ya'ni, rangli rasmlar bilan zararlangan terisini yashiradi. U keyinchalik kiyimining ostida o'z terisi bilan ham hijolat qilmasligi uchun tana terisini 100% qismini 400 ta rasmlar chizilgan turli tatirovkalar bilan qoplaydi. Ushbu videoni do'stlaringizga ham yuboring va ularni ham hayron qoldiring. Bizga esa doimgidek like tugmachasini bosishni unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Ko'p yillik ish tajribasiga ega bo'lgan taksi xizmatlaridan foydalaning. Moskva va Sankt-Peterburgdan Qozog'iston chegarasiga zayest-vuyest kirdi-chiqdi xizmati. Pasportini yo'qotib qo'ygan yoki tiklatmoqchi bo'lgan fuqarolar uchun Sankt-Peterburgdan Moskvadagi O'zbekiston elchixonasiga borib kelish xizmati. Sankt-Peterburg va Moskva shaharlaridan O'zbekistonning barcha viloyatlariga va Toshkentdan Moskva va Sankt-Peterburgga yengil mashina va avtobuslarda yo'lovchi va yuk tashish xizmatlaridan foydalaning. Batafsil ma'lumot larni mana shu telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib bilib olishingiz mumkin. Thank you.